Sizu biz yaşayotgan tabiatda itsumollar oilasi o'z tarkibiga 30 dan ortiq hayvonlar turini birlashtiradi. Va bu turdagi hayvonlarning har biri tabiatda o'z yashash uslubi va ov strategiyasi bilan sizu biz uchun har doim qiziq bo'lib kelgan. Itsumollar oilasining eng yirik a'zolari bo'rilar yoki itlardan tashqari yana itsumollar oilasiga mansub anchagina yirik a'zolari mavjud. Va bugungi videoroligimiz aynan ushbu yirtqichlar haqida bo'ladi. Salom do'stlar. Ayni daqiqalarda diqqatingiz markazida hammaga qiziq kanali. Va bugungi videoroligimiz qahramoni tanishing yolli bo'rilar. Qani unda siz ekranlaringizga yaqinroq joylashib oling. Biz esa videoroligimizni boshladik. Yolli bo'rilar itsumollar oilasiga mansub, tabiatning o'ziga xos anchagina mohir ovchi yirtqichlari. Bu yirtqichlarning nomi yolli bo'rilar bo'lsa-da, aslida ular bo'rilar turiga kirmaydi. Ya'ni, bu yirtqichlar itsumollar oilasida o'zlarining alohida turiga ega va bu turning nomi ham yolli bo'rilar deb ataladi. Tabiatda yolli bo'rilar unchalik ulkan yirtqichlar hisoblanmaydi. Lekin ular juda uzun oyoqlarga ega bo'lib, ularning yerdan balandligi 90 santimetrgacha yetishi mumkin. Va bu ko'rsatkich ularni itsumollar oilasining eng yirik a'zolari, bo'rilar bilan tenglashtiradi. Va aynan shu sabab bu yirtqichlar ham itsumollar oilasining ulkan a'zolari safida sanaladi. Yolli bo'rilarning vazni o'rtacha 25 kilogrammgacha bo'lib, ularning uzunligi esa dumisiz 130 santimetrgacha yetishi mumkin. Va bu yirtqichlarning bo'ynida anchagina uzun va qalin yollari bo'lib, agressiv holatda bu yollar tik turadi. Bu esa hayvonlarni yanada yirikroq va dahshatliroq qilib ko'rsatadi. Yolli bo'rilar o'zlarining yashashi uchun odatda katta tekislikdan iborat hududlarni, ba'zida esa o'rmonlarni ham tanlashadi. Va bu yirtqichlar Amerikaning janubiy hududlarida yashaydi. Yolli bo'rilar sutkaning yorug' davrida, ya'ni kunduzi juda ham kam harakat qilishadi. Chunki bu yirtqichlar asosan tungi hayot kechirishadi. Kunduzi dam olib kuch to'plagan yirtqich tunda o'z qornini to'yg'azish uchun ovga chiqadi. Yolli bo'rilarning ov uslubiga keladigan bo'lsak, ularning ov uslubi bo'rilarnikiga emas, ko'proq tulkilarning ov uslubiga o'xshab ketadi. Ular odatda sezdirmay to'satdan o'z o'ljasining ustiga sakrab yoki oyoqlari bilan ularning inini kovlagan holda uzun tumshuqlari bilan ularni tutib iste'mol qiladi. Bu yirtqichlar tabiatda kichik kemiruvchilar, quyonlar, qushlar, hattoki ilonlarni ham ovlashadi. Eng qizig'i, yolli bo'rilar ovqat menyusida har xil o'simliklar, mevalar, o'simlik ildizlari ham mavjud bo'lib, bu bilan bu yirtqichlar tabiatda fisiyadni, ya'ni har narsani yeya oluvchi jonivorlar qatoriga kiradi. Hattoki Braziliya hududlarida o'sadigan va bu bo'rilar sevib iste'mol qiladigan pomidorga o'xshab ketadigan mevaga Braziliya aholisi bo'ri mevasi degan nomni ham berishgan. Yana bu yirtqichlarning bo'rilardan farqi, bu yirtqichlar bo'rilar kabi to'da bo'lib emas, balki yolg'iz hayot kechirishadi. Lekin shunga qaramasdan, yolli bo'rilar ham sadoqat ramzi hisoblanib, ular o'z hayoti davomida faqatgina bitta juft bilan yashab o'tishadi. Xuddi boshqa yirtqichlarda bo'lgani kabi, yolli bo'rilar ham o'z hududiga ega yirtqichlar. Yovvoyi tabiatda ularning hududi o'rtacha 30 kilometrga teng bo'lib, ular o'zlariga tegishli bo'lgan hududni begonalardan yaxshigina himoya qilishadi. Yolli bo'rilar butun hayotida bitta juft bilan yashasa-da, ular faqatgina qo'shilish mavsumida o'z jufti bilan birlashadi. Boshqa vaqtda esa ular alohida hayotni o'zlariga ma'qul deb bilishadi. Qo'shilish mavsumidan so'ng kuzning birinchi yoki ikkinchi oylarida ularning oilasida yangi bo'ri bolalari dunyoga keladi. Yangi tug'ilgan bo'ri bolalari o'rtacha 400 grammgacha og'irlikda bo'lib, ular 10 kun davomida atrofida hech narsani ko'rishmaydi. Va keyingi 6 oy davomida ona bo'ri o'z zurriyodlarini o'zining suti yoki muloyim ozuqalar bilan oziqlantiradi. Odatda ona bo'ri ozuqani o'zi chaynab, keyin bolalariga yediradi. Yolli bo'rilar bolalari juda ham tez, 1 yoshida voyaga yetib,
2 yoshida esa ular o'zlari tug'ilib o'sgan hududni tark etishlari lozim bo'ladi. Bu qisqa vaqt ichida bo'ri bolalari o'z onasidan yovvoyi tabiatda yashab ketish va qanday ov qilish usullarini puxta o'rganib, haqiqiy tabiatning yirtqichlari bo'lib yetishadi. Va o'z oilasini barpo etish uchun o'zlariga hudud izlash uchun ravona bo'lishadi. Shu bilan bir qatorda yolli bo'rilar anchagina mohir o'g'rilar ham bo'lib, ular o'zlari yashaydigan hududdagi aholi punktlariga tez-tez o'g'irlik uchun tushib turishadi. Insonlarning uy parrandalari, uy hayvonlari va hattoki mevalariga ham zarar yetkazgani uchun bu hayvonlar asosan insonlar qo'lidan o'lim topadi. Shu sababdan ham yolli bo'rilar bugungi kunda qirilib ketayotgan hayvonlar qatorida hisoblanib, ular qizil kitobga kiritilgan. Va bu tabiatning o'ziga xos yirtqichlari hozirgi kunda Argentina, Paragvay va Braziliyaning turli qo'riqxonalarida saqlanadi. Yolli bo'rilarning yovvoyi tabiatda deyarli dushmanlari yo'q bo'lib, ular asosan insonlar qo'lidan o'lim topadi. Bunga yana bir sabab Janubiy Amerikaning ba'zi bir hududlarida bu hayvonlarning ko'zi, ularning terisi, tishi va tirnoqlari ilohiy kuchga ega hisoblanadi. Va aynan shuning uchun qonun bilan chegaralangan bo'lsa-da, brakonyerlar bu hayvonlarga ov qilishadi. Qo'riqxonalarda yolli bo'rilarning umri 17-18 yilgacha davom etishi mumkin, lekin yovvoyi tabiatda bu ko'rsatkich anchagina kam. Va shuni ham aytib o'tishimiz lozimki, hozirgi kunga kelib yolli bo'rilarning soni yer yuzida anchagina kamaygan. Ularning bugungi kundagi soni 2000 ga ham yetmasligi haqida ma'lumotlar bor. Sizu bizdan 50 yoki 100 yil keyin yashaydigan avlod uchun yaratgan egamizning qudrati ila o'ziga xos qulayliklar bilan yaratilgan va tabiatda o'z o'rniga ega bo'lgan yirtqichlar, yolli bo'rilarni qirilib ketgan hayvonlar qatorida ko'rmasliklarini yaratganimizning yolg'iz o'zidan so'ragan holda bugungi videoroligimizga ham yakun yasaymiz. Roligimiz so'ngida siz azizlardan so'ramoqchi bo'lganimiz, agar bugungi qilgan mehnatimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa, uning rivoji uchun o'z laykingizni va o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Hammaga qiziqni kuzatib boring. Siz bilmagan ammo bilishni istagan ko'plab ma'lumotlar hali oldinda.